Salom, sizlar bilan men Behmizvalla desalaring, skinimga e'tibor qilmanglar. Bugun sizlarga men nima qilishni o'rgataman. Albatta tepaga qozi tepaga shuni otib yuradigan pushkalar yasashni o'rgataman. Ay kallam, oh kallam, qo'yaryapti bunda o'rgataman. Qanunda ketdi. Birinchida, do'stlar, yasalganini ko'rsatib o'taman sizlarga. Yasalgani birinchisi mana bunday to'rtburchak shakldagi pushka ketdi. Qayla qancha tepaga otadi. Ko'rdilarmi, do'stlar, uni qaranglar, qanchalik tepaga otib yubordi. Like bosib obuna qo'yinglar, qaranglar. Like bosib obuna qo'yinglar, betishyapman. Oh. Ko'rdilarmi? Ko'rgan bo'lsalaring yaxshi. Ikkinchi bizning reklamamiz esa mana bu. Bosib tashlaysizlar. Buni qayta yasaydi desalar hozir. Bunchalik tepaga chiqmaydi. Shuning uchun uni ukam yasab qo'ygan bo'yna. Shuning uchun unchalik tepaga otlamadi. Video davomida ko'rib olasizlar. Qanday bularni yasashni o'rgataman. Ketdik. Mana do'stlar, biz mana bu to'rtburchak pushkani biz mana bunday ko'rsatamiz. Ko'rilgandaqa qilib qo'yib olinglar. Sizlardan iltimos, do'stlar, shu kanalimga like bosib, videomga like bosib, kanalga подписаться bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Bitta obunachim, 56 ta laykim bor, do'stlar, iltimos sizlardan. Xo'p, do'stlar, mana bu chekkalarga bunaqadan qo'yib chiqamiz. Endi qo'yib chiqqanimizdan keyin redstonelarni qo'yib chiqamiz. Qo'yib bo'ldik. Va endi bu yerga o'rtasiga mana bunaqadan qo'yib chiqamiz. Bu mana bunaqa qilyotadi. Mana bunaqa qilib bosib tashlaysizlar. И o'rtasiga bunaqadan qo'yib, bunaqadan qo'ysanglar bo'ldi. Ko'rib oldik endi. Do'stlar, biz titl solib chiqamiz. Xo'p, nechta bo'lsa ham solib chiqaveramiz. Bizga farqi yo'q. Ana 7 ta qoldi. Do'stlar, mana yana olamiz. Buni solib tashlaymiz. Solib tashlaymiz. Buni ham solib tashlaymiz, do'stlar. Buni ham solib tashlaymiz. Buni ham solib tashlaymiz. Buni ham yesa bitta olib ketdi. Bunga solindimi? Mana do'stlar, endi biz esa bunda uchib ko'ramiz. Qani ketdik. Qotdi do'stlar, negadir qotdi. Qotib qoldi do'stlar. Qotib. Do'stlar, mana boyni yasaganim bak bo'lib portlab ketgani uchun men sizlar, aynan sizlar uchun yana bitta tepaga otadigan pushka yaratdim. Qonunni faqat kreativda sinab ko'ringlar. Joningizda bo'lmaydi do'stlar, joningizda o'lib qolasizlar. Oltin olma yeb qilsalar ham o'lib qolasizlar. Ketdi. Ketdi. Ko'rdilaringmi do'stlar, qanday uchirdi? Ko'rdilaringmi do'stlar? Mana. Bilet. Mana. Ancha tepaga uchdik boynagidan. Suvga tushdik do'stlar. Endi biz ikkinchi pushkamizga ketdik. Do'stlar, biz do'stlar ikkinchiga o'tdik. Ko'rsatilganday qilib qo'yib olasizlar do'stlar. Otadigan pushka uchun, tepaga otadigan pushka uchun qo'yib olasizlar. Bu joyga ham qo'yasizlar. Keyin orqasini buzasizlar. Keyin Buning o'rtasiga suv qo'yasizlar, bu oqim tinchilab oqib ketadi. Keyin esa buni yopib chiqasizlar polli oxirigacha. Keyin bu yeriga ikkita, bu yerga ikkita, bu yerga bitta qo'yasizlarda, bu yog'iga qo'yasizlar. Ustiga mana bu redstone qo'yasizlar. 1 2 3 4 5 6. Bu yerning ustiga redstone qo'yasizlar do'stlar. Tushuntiryapman men. Mana buning ham bu tomondagi ham chap tomondagi mana. Chap tomondagi ham ustiga redstone qo'yganlaringizdan keyin biz mana bunaqa qilichni bosib pastga tushganimizda mana buni ko'rasizlar. Mana bu mana ko'rsatib olaman. Ko'rsatyapman. Shuni olasizlar va bu yerga qo'yasizlar. Oxirigacha bosib chiqasizlar. Yana bosasizlar. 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 Tugmachani bu yeriga qo'yasizlar. Qo'yganlaringdan keyin do'stlar TNTni olasizlarda inventarlaringdan solib chiqasizlar. Nechta bo'lsa ham solib chiqyapman do'stlar. Hop, mana. Ana oxirgisi. Mana endi bu tarafiga ham TNT solib chiqasizlar do'stlar. Mana. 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 Do'stlar, oxirigacha TNT solib chiqdik va endi mana buni o'rniga tez ko'pala, mana o'rniga o'sha tez ko'pala qilaman desalar, mana bir rechakni olasizlarda o'rnatasizlar. Endi bosib tashlaysizlar. Va bu yerga turib olasizlar va uchib ketasizlar. Bu mana undan tepaga uchirdi. Mana ko'rib oldilaring do'stlar qanaqa bo'lishini. Mana qaranglar, yana ko'rsataman, yana. Mana. Wow! Ancha tepaga uchirdi hozir. Xo'p, ko'rdinglarmi? Endi do'stlar bunday qilsalaringiz ichiga tushib olsalar unchalik uzoq uchmaydi. Videoni ham ko'rdilar, like bosib obuna qo'yinglar. O'tgan keyingi videolarda ko'rishamiz do'stlar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan men Behro'z bo'lib qolaman. Qolgan videolarga ham like bosib obunani bosib tashlanglar. Xayr barchangizga obunani bosib tashlanglar. Xayr hammangizga.